Dumaloni ichiga kirib olinglar. Behazil, hozir qaysi biringlar mana shu dumaloni ichidan oxirgi bo'lib chiqib ketsanglar, mana shu 50 million so'mni yutib oladi. Bu final o'yinimizda o'tgan safargi 10 shartlarimiz g'oliblari chiqqan va sizni ko'plab izohlaringizga ko'ra kunduziga ham bu imkoniyatni berdik. Endi esa ular 50 million so'm uchun kurash olib borishadi. O'yinimiz boshlandi. Mana mabdan chiqayotgan soatdan bilib olishingiz mumkin. Dumaloni chetidagi oq chiziqni bossangiz, hammasi joyida. Lekin mana bu qizil chiziqqa tegib qo'ysangiz, yutqizasiz. O'yinimiz qoidalari juda ham oson. Birinchidan, hech kim bir-birini itarib yuborish mumkin emas. Ikkinchidan esa bo'ldi. Keling endi o'yinchilar qancha vaqt dumaloq ichida turib bera olishini so'rab chiqamiz. Qancha turib bera olasiz mana shu yerda? 2 kunda. Men 3 kun ichida bera olaman. Chunki 4-chi kun opam to'yi. Kim 3 kundan ko'proq tursa bo'ldi. Kamol to'chni chiqib ketadi agar finalda kimdir siz bilan qolsa. To'ppa to'g'ri. 15-chi to'rtog'im to'yi bo'lsa 5 kun turib beraman. Mayli, kundimi necha soat turib bera olasiz? Nima, unaqa durasizlar. Kelganimdan birinchi olib duzoq chiqib ketadi, duzoq chiqib ketadi. Mana shunaqa deganlar o'zi birinchi chiqib ketadi. Orqangizdagi pulni nima qilasiz yer uchsiz? Qanaqadir xayriya payri emas, to'g'risi. Birinchi o'rinda ko'zimni operatsiya qildiraman, qolgan puliga uyimga operatsiya qilib, o'sha yerda syomka qilaman. Hafizni ko'ziga avval. Real, mana qara, kamerada qoladi, Hafizga beraveradi. Ayo, rostdanmi? To'xta. Menimcha boshqa davlatga ketsam kerak. Shaxsan mana bu pulga 4-5 ta mamlakatga sayohatga chiqqan bo'lardim. Qanaqa deysizmi? Aviasales.uz bilan bu juda ham oson. Qarang, Aviasales.uz ilovasi nerealni qulay. Siz bitta ilova orqali Lyuboy shaharga eng arzon avia chiptalarini ola olasiz va mehmonxonalarni ham 5% cashback bilan bron qila olasiz. Hattoki har bir shaharga borganingizda uni eng taniqli va borishli joylarini shunday ko'rib ola olasiz va lokatsiyalarni ham ola olasiz. Xullas, Aviasales.uz bilan sayohat qilmabsiz, bekorga vaqtingizni va pulingizni sarflabsiz. Ilovani past kesil orqali yuklab oling. Albatta, pul yutsam, Hafizni ko'zini mana operatsiya qilish kerak ekan. O'shanga bermayman. Ya hazillashyapman, no, bilmadim, aniq planim yo'q. Men Hafizni videolarga target yoqaman. Boshida blogerlar bemalol o'yin kulgu qilib, gaplashib dam olib o'tkazishdi. Islom bilan imini sizni syomkangizda urishib qolganman. Kadrda biz o'rtog'imiz, kadr ortida bir-birimizni itdek yomon ko'ramiz, to'g'risi. YouTube'dagi monetizatsiyadan qancha topasiz? Biram mana hozir ko'rsin. Hozir mana oxirgi oy. 17 dollar o'rtog'lar. Har 3 soatda challenge yoki davom ettirish tanlovini beramiz va hozir esa birinchi 3 soat uchun time-lapse ko'ringlar. Oradan ro'parosi 3 soat o'tdi va hozir birinchi shartimizni yetadigan vaqt keldi. Lekin birinchi shartni yetishimizdan oldin bitta kadrni qo'yamiz. Mana bu kadrda ko'ringan. Dudosh, oyog'ingiz shunday ko'rinib turibdi. Yo'q, sezganim yo'q. Yana ozgincha vaqt o'tgandan keyin esa. Eh, ishtirokchilar, ishtirokchilar. Kim chiqib ketdi deb o'ylaysizlar? Hozir oringlarda bittasi qizil liniyani bosib qo'ydi. Islom. Islommi? Kim jumadim? Ayarmasa dalchi ko'rsin. Ha, mana. Voy, bilay. E, bo'layver. Malaki yuragimdagi pukib ketdi. Bu qo'ya qolay. Yo'q, hazillashdim, hali kimchimani hozir. Endi esa blogerlarga birinchi tanlov beramiz. Agar shart bajarish xolasiz, o'yin tomonga o'tasiz. Shunchaki davom etishini xolasiz esa, chap tomonga o'tishingiz kerak. Lekin oldindan aytib qo'yay, agar challenge tanlaydigan bo'lsangiz, bitta odam aniq chiqib ketadi. Hamma o'ng tomonga o'tdi. Bu degani. Okay, hozir yana challenge boshlaymiz. Hozir biz ekstremal dars o'ynaymiz. Ishtirokchilar mustaqil tanlangan raqam ketma-ketligi bo'yicha galma-galdan dars otib chiqishadi va tushgan ishtirokchini joyi soat yo'nalishi bo'yicha turgan ishtirokchiga o'tkazilib boraveradi va eng oxirgi qolib ketgan bloger o'yinimizdan chiqib ketadi. Birinchi bo'lib Umarbek bir raqamni tanlaganlar uchun siz otasiz. What the Islomga kontakt bor. Bu degani Islom yetdi degani. Endi mana shu hamma zonaga tushsa Sayfullo aka, hattoki o'rtasi ham Sayfullo akaniki endi. Kunduzi kimni poylaysiz? O'zimni poylasam Umarbek ham yaxshi bo'ladi. Kunduzi Sayfullona o'yinda qolishiga yordam berdi. Endi navbat Abrikka. Abrik esa azim chiqardi. Keyingi raundni boshlashimizdan oldin mana mana shu hamma pizzani bo'lagi Farizaga tegishli bo'ldi. Umid Vines o'zlariga to'g'ri choldilar. Umid aka o'zlariga poylaganliklari uchun ularni zonalari Kamolga o'tadi endi. Kamol, kimni poylaysiz? Lib Umid aka, lib o'zini poylashga harakat qilaman. Kamol esa o'qi bilan Farizga tushirdi. Sizni qarang, eng kam imkoniyat sizda. O'zingizga tushmasangiz bo'ldi, yutqizdingiz. Yeah! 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 Yeah
Endi esa eng kam imkoniyat Kunduziga o'tdi. Kunduzi, endi sizning imkoniyatingiz eng kam. 150 bo'yini ham yetkazasiz. Omad! Mana mashu hamma zonamizning qismi Afrikaga tegishli. Tasavvur qiling, agar hozir Afrika o'yinlar chiqib ketsa agar, prezidentlar. Kunduzi Afrika boyladi. Bitta mana mashu kusokka tushmasangiz bo'ldi. Bo'ldi. Men bu hayotda nimadir noto'g'ri qilganman. Har doim omadim kelmayapti. Bu omad. Bu birinchi challenge o'zida chiqib ketdim. Normalni. Zato dushga o'xshab qizil bosib chiqib ketdim. Oradan yana 3 soat o'tdi. Bu degani esa yana challenge yoki davom etish tanlovini beramiz. Ko'rib turganingizdek, hamma yana challenge bo'lishini xolayapti. Demak, hozir yana bitta odam chiqib ketadi. Xo'sh, hurmatli ishtirokchilar. Hozir yana bitta odam o'yinimizdan chiqib ketish arafasida turibdi. Bular menga qaramang, bular. Qaramang menga. Chiqib ketdim deb o'ylaysan? Etaga? Islom chiqib ketdim deb o'ylaysan? Nimaga qarayapsiz? Kelinglar, hozir tekshirib olamiz. Afsuski, bu o'yinimizda men emasmi? Rozvashiv kutmadim bor. Qolgan ishtirokchilar o'shanchu ehtiyotroq bo'linglar. Prosta tak yursanglar, mashinaqa chiqib ketishingiz mumkin. Endi o'rtaga tushar o'ynaymiz. To'rt tarafdan ko'zimiz yopiq holatda 3ta raund qatta o'tamiz. Va to'xtot, kimga tegsa o'yinimizdan chiqib ketadi. Birinchi raundda hech kimga tegmadi. Endi ikkinchi martadan o'tamiz. Oxirgi 3-chi urinishimiz. Agar endi bu safar ham tuta olmasa, davom etamiz. Bu shartimizda o'yinchilarning omadi keldi. Unda boshqa chora ko'rib, shunchaki ishtirokchilarga qiyinchilik yaratamiz. Oldin krugimiz mana mamlaqa edi. Endi esa krugingizlar mana mana shunaqagacha qisqargani yo'q, lekin mana mana yerdan liniya o'tildi. Xohlasanglar sakrab yuraveringlar, lekin mana shu qizilni bosib qo'ysanglar, shu o'yindan chiqdinglar. Umuman kutmagandim, lekin keyingi 3 soat davomida shu chiziqlarni hech kim adashib bosib borgani yo'q. Oradan 9 soat o'tdi, hali ham o'yindasizlar. Yana o'sha yoki challenge yoki davom ettirish. Tanlanglar. Hamma challengega bo'ldi, challenge bo'lsa challenge. Eng birinchi stol tennis koptogini tushirib olgan odam o'yinimizni tark etadi. Men o'yinchilarni soatlab turib, adashib qizil chizig'ini bosib o'rgani uchun chiqib ketadi deb o'ylagandim. Lekin atigi 16 sekundda. Islom ham o'yinimizdan chiqib ketdi. Endi eng chidamli ishtirokchilarni aniqlash uchun o'yin qoidalarini qiyinlashtiramiz. Bunaqa o'tirishda sizlar kullab o'tira olasizlar bilaman. O'shaning uchun endi o'tirish mumkin emas. Faqat tikka oyadik. Oradan bor yo'g'i 1 soat o'tib. Komonli breakdance tushkisi kelib qoldi. 9 soat turib uyiga boraman-da, qanaqa chiqib ketding? Sizlar oyoq breakdance ko'rsib berdim deyman-da, ostorimi? Oradan yana 1.5 soat o'tib esa. Afsuski egilmadingiz. Yo'q, mundoq qo'ydim men. Mundoq qo'ydim. Mana o'tirib. Kofeni qo'yish. Kofeni qo'yish. 50 millionga kofeni qo'ydingiz hozir. Yutish shansingiz 4dan 1. Necha soat turib bera olasiz? 9 soat. 9 soat yutishlar edi. Sizning soatingiz necha soat? 1 minut ko'proq. Hozir 10 soat turadigan bo'lsa, 10 soat 1 minut bo'ladi. Agar hojatxonaga boraman, beskonechlik turaman. 4 soat. 4 soat yutishingiz edi. Unda nima qilib turibsiz? Bular 9 soat turaman deyapti. Mana hozir yana keyingi challengegacha time lapse ko'rasizlar. Agar tura olsa kimdir, tura olmasa yana qanaqadir pauza qilamiz. Ketdi. Albatta, shunchaki zerikib bir joyda turishmasligi va adashib chiziqni bosib olishlari uchun har xil o'yinchoqlar berib qo'yganmiz. Yana bitta odam o'yinimizni tark etyapti. Demak, ko'ramiz, yaqinlashtirib ko'rishimiz mumkin. Lanidai bog'i yashas. Voy! Bu tuman tualetga boring. Abrik, Umarbek va Azimchik o'yinimizda top 3talikda turishgan. Bir payt. Mana bu yoqda. Mana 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 shu pozitsiyada. Mana bunaqasiga egilish.
Nima dedim? Ne, bu 90 gram. Aka, подождите, вы не намного ниже показали. Yo, mana qasiga egilish mumkin edi, так что всё нормально. Davom etamiz. Kelinchgacha chidash olaydimi yo'qmi ko'ramiz. Men chidash olmaydi deb o'ylayapman. Qolgan 3 ta ishtirokchi hojatga qanaqa chiqdi deydigan bo'lsangiz, mana. Keyingi soatlar davomida Umar Bey bilan Abrik chiziq atrofida zerikkandan qalts harakatlar qilib yurishgan bo'lsa, Azim chekisa ortiqcha harakatsiz bir joyda turdi. Bancha prosta bularni tushunmayapman. Nimaga bular mashina orasidan o'tiyotishibdi? Mana mamlakatdagi uzun narsaga bu yoqqa yurishsa bo'ladi-da. Tasavvur qiling, mana mashina deb, mana mamlak qilib 50 millionni yutqizish. Wow, mana mana mamlakatni qaranglar. Qaranglar. Xitoymiz. Sho'b oldi. Olov bilan o'ynashda davom etishsin. Ko'ramiz, nimaga olib kelar ekan bu narsa. Challenge boshlanganiga 12 soat o'tdi. Navbatdagi tanlovni beramiz. 3 ta qoldinglar. 3 tanglardan bittangiz yutadi. O'zingizlarning kuchingizga ishonasizlarmi o'zi tur berishingizga? Bo'lmasam, sizlarda tanlov yoki shart bajaradi va kimdir chiqib ketadi, сразу shart. Yoki davom etasizlar o'zingizlarning kuchingizlar bilan. O'ylab o'tirmasa hammasi shart tanladi. Hozir demak, yana bitta odam o'yinimizni tark etadi. Ah, ishtirokchilar, endi shartimizga hammasi tayyor bo'lib turdi. Bu 3 ta odamlik shart edi. Lekin 3 ta kameralardan ko'rdik qayt. Мне кажется, man. Qachon? Не знаю, я вот так поставили делать. Абри. Ko'ramiz, kim chiqib ketgan ekan nasamizlar. Voo! Я специально это сделал, по-моему, Таймар. Окей, кинем ko'ramiz, по кадрово. Kadr-makadr. Mana, men bu oyoq yerga tegib turibdi, to'g'rimi? Tegmadi, nima uchun? Degani yo'q. Azgina qolgan ekan. Mayli, hozirchalik Abrik 3 qoldi. No, o'yinni ko'ramiz. Oxirgi ikkita finalistimizni aniqlab beradigan shart bu ekstremal Jumanji deb nomladik. Shartlar juda ham oson. Kubikni otasiz va necha tushishiga qarab shuncha katak oldinga ilon izi bo'ylab yurasiz. Ko'k va sariq kataklarga tushsangiz, strelkaga qarab yurasiz. Qora katakka tushsangiz, o'yinni boshidan boshlaysiz. Va agar mana bu bir dona chiziq chetidagi katakka tushsangiz, o'yindan chiqib ketasiz. Hozir kim birinchi, ikkinchi va uchinchi yurishini hal qilamiz. Kimda eng kam son chiqsa, bu uchinchi yuradi. Eng ko'p son tushirgan birinchi yuradi. Demak, birinchi bo'lib Umar Bey, keyin Abrik, oxiri esa Azimchik yuradigan bo'lishdi. O'yinni Umar Bey boshlab beradilar. 2 1 2 5 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 6 1 2 4 5 6 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 4 1 2 3 4 6 1 2 3 4 5 6 6 Umar Bey 2 Umar Bey qora katakka tushganlari uchun boshidan boshladilar. 5 1 2 3 4 5 2 1 2 boshidan Umar Bey endi boshladingiz. 1 1 1 Abror necha? 6 1 2 3 4 5 6 12 soat chidagan Abrik bu shartimizda o'yinimizni yutqizdi. O'yinimizni boshida 10 ta ishtirokchi bor edi. Endi esa faqatgina 2 ta finalistlar qoldinglar. Xohlasanglar challenge qilamiz. Agar kuchim ko'proq turishga yetadi desanglar, ko'proq turish tanlanglar. Challenge. Challenge. Lekin aytib qo'y, bu challenge omadga emas, sizlarning chidamliligingizga bog'liq. Bitta barmoqingizni tanlanglar. Qani ko'ramiz, kim yaxshi tanlov qilgan ekan? Qo'yinglar barmoqlaringizni. Endi agar mana shu tanlagan barmoqlaringiz mana shu temirdan uzilsa, voz kechasizlar 50 milliondan. Necha soat turib bera olasiz? 30 soat. Necha soat turib berasiz? 30 soat 1 minut. Biz uchun ancha soatlab vaqt, lekin sizlar uchun juda ham tez, sekundlarda desak ham bo'ladi. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, keyingi videolarimizni o'tkazormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni maslahat beraman. Oradan 2 soat o'tdi va Umarbek charchagandan zo'rg'a tik oyoqda turibdilar. Azimchik esa attilab
charchoqni ko'rsatmaslikka harakat qilyaptilar. Hozir sizlarga tanlov beraman, yoki oyog'idan tepaga ko'taramiz, yoki shunchaki davom ettirasiz. Ko'tarish. Nimaga ko'tarish tanlovsiz? O'zingizni qiyinlashtirasiz lozim. Men tursak turibamiz, ertalabgacha. Men aytganim yo'q. O'zligi o'zligiga buni tilib olishdi. Bo'l, hozir demak oyog'iga narsa qo'yib ko'taramiz stolni. Xo'sh, ko'targanimizga afsalom aslami yo'q. Afsalom. Juda baland. Qon uzo aylanishi to'xtaydi, dabdalaligi chiqishi mumkin. Voy, Umar bey uzi. Mamo qolim polni muzla. Eng qiyin, lekin boru menimcha menga bo'lsa kerak, hozir shuncha soatlab o'zini qiynagan bitta odamga siz hech nimasiz yutqizdingiz deyish. Va. Sizga bitta narsa ko'rsatadigan narsam bor. Bu zapis hozir qo'yaman. O'zingizlar bittada kim bu o'yinimizni yutganini tushunishingiz mumkin bo'ladi. Ketdi. Umar bey! Umar bey! Nasıl kılmakken ekiyen? Çiziyorum yapırışki. Ya, Umar. Azım çık! Tabrikliyimiz 50 milyon sizlikler! Bu videonun şu kısmı geç koruyan bu şeyle elbette like basıp kanalımıza abone olup koyun. Yeni videoları görüşünce hayır!